T55 mashinamizga propan 4 поколение original запчасть lar bilan qo'yib berganmiz. Bu mashinamiz GD hisoblanadi. Shuni hisobiga 4 поколение, ya'ni 4 plus original chempion miyalar bilan qo'yib berganmiz. Birinchi o'rinda miyamiz o'sha mashhur Yevropa gaz injektor 48 ga 4 bo'ladi. Reduktorimiz Dakota итальянский bo'ladi, ichida qolib ketdi, ko'rinmaydi. Форсунка miz Dakota Nordic итальянский bo'ladi, ichida qolib ketdi, ko'rinmaydi. Reduktorimiz esa Duo Royal bo'ladi, bu ham original. Eng yaxshi, eng qiziq narsa, mana original xomutlari bilan, hid chiqarmaydigan maxsus fragment shlanglar bilan qo'yib berganmiz. Mashinamiz tayyor, kompyuterlar olib borildi. Xudo xohlasa, orqa qismiga аккуратно qilib 61 talik gaz bilan qo'yib berdik. Запаска si bemalol, запаска si olinib qo'yib, запаска ichiga tushadi. Mashinamiz tekis holatda turishlari. Xudo xohlasa, mashinamiz tayyor. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, metan bo'ladimi, propan bo'ladimi, har qanday turli mashina qo'yib beramiz. Sizlar bilan Ulug'bek. Biz bilan qoling va layk, подписка bosish esdan chiqmasin. Har qanday turli mashina qo'yib beramiz. Bestuning T55.